Assalomu alaykum. Mana bugun, xudo xohlasa, yakshanba kuni ish faoliyatimizni ham boshlab oldik. Kimga qurilish materiallari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Бетономешалка, arava, yer haydaydigan motoblok, suv nasos, arendaga мешалка, sotuvga мешалка lar bor. Mana Eron seriyadan shlankalarimiz kelgan. Облицовка g'ishtlar bor. Qozon o'choq, 250 litrli мешалка, 180 litrli мешалка, salqin setkalarimiz bor. Sementlarimiz bor. Xudo xohlasa, bugun kelgan birinchi klientimizga, xudo xohlasa, ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yganmiz. Shu videoga layk bosib, подписка bo'lib qo'yasizlar. Qurilish qilayotgan tanishlaringlarga jo'natib qo'yasizlar. Kimga qurilish materiallari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.